Assalomu alaykum, efirda tezkor xabarlar, studiyada Aziza Shonqulova. 20-mart kuni soat 13:00 larda profilaktika tadbiri davomida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari 22 yoshli Akmalni to'xtatdilar. Uning xatti-harakati asosli shubhalar tug'dirdi. Yigit to'xtatilganda o'zini chetga tortib, yashirinishga harakat qildi va xodimlarning savollariga javob berishdan bosh tortdi. Tekshiruv davomida esa Akmaldan 1.65 gram o'lchamdagi salafan paketda marixuana topildi. Ushbu holat bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 276-moddasi, ya'ni giyohvandlik asoslari yoki psixotrop moddalarni o'tkazish maqsadini ko'zlamay, qonunga xilof ravishda tayyorlash, egallash, saqlash va boshqa harakatlar bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Uchtepa tumanida 41 yoshli mavluda tashkil etgan fohishaxona aniqlandi. Ayol mijozlardan 50 AQSh dollari va 350 ming so'm pul olgan. Ushbu fakt asosida mavludga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 131-moddasi, qo'shmachilik qilish yoki fohishaxona saqlash bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atildi. 23 mart kuni Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari tomonidan Farg'ona viloyatida tug'ilgan 38 yoshli Raimjon O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi, ya'ni firibgarlik bo'yicha jinoyat sodir etganligi munosabati bilan Sergeli tumani ichki ishlar bo'limi tomonidan qidiruvga berildi. Sud mahbusga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasini tanladi. 23 mart kuni taxminan soat 19:00 da Uchtepa tumanida noma'lum shaxs Spark rusumli avtomobil eshiklari ochiq qolganidan foydalanib, uning ichidan 26 yoshli Boburxonga tegishli bo'lgan 2,5 million so'mni o'g'irlab ketgan. Ko'rilgan choralar natijasida o'g'irlikda gumonlanuvchi keyingi kunning o'zida aniqlandi va o'g'irlik uchun muqaddam sudlangan Chilonzor tumanida yashovchi 22 yoshli Bilol qo'lga olindi. Ushbu fakt asosida O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi, ya'ni o'g'irlik bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atildi. Hurmatli hamshahrlar va Toshkent mehmonlari, avtomobilingizni qarovsiz, eshik va oynalarni ochiq holda qoldirmang. Shuningdek, qimmatbaho buyum va pullarni avtomobil salonidagi ko'rinadigan joyda qoldirmang.